Mehra ko'p ko'rgizdim, ammo mehriboni topmadim. Jon basi qildim, fudo orom jomi topmadim. Ko'p jahonga ko'rgan bu dunyo, hammasiga guvoh er osti. Lekin do'stlashi axlora, jahongirlik kabul rosti. Besh asrki nazmi sonoyri, titratadi bir zanjir mantiqshi, temur tig'i yetmagan joyi, qalam bilan ol alishi, dunyo bo'ldi jamanim mani, O'zbekiston vatanim mani. Ul pari yuvash sarjidan kim yoqladim devona var kimsa bormi kim anga ko'rganda kulgu kelmadi ko'rganing husningni zora muttara bo'ldim senga ne balolik idi kim oshno bo'ldim senga